السلام عليكم، حرمات للطلبة. بقول معك وش معطي الدكتور يرجعشنا فارماسي فاكولتيت 3 كورس طلبة لاروتشون فارماسي تكليشنا تشكيل قلوش فاندان جرمانشي ماروزانا وكر ديراما ماروزانا موضوعات معلومات أخبارات كجات لارا هر كانده فارماسي تشكيلاتيني أزولارا أنكور لكي ده Faulyerce rayonunda subordinasyon ve koordinasyon münasebetleri buladılar. Subordinasyon münasebetleri bu egelengen lavozun huyca, kiçkinanı kettege hizmat buysunuzu, hizmat intizomu koydalarının bacarılıştır. Uşbu münasebetler doyrası da rağbar, kul ostadagi hodunin lavozun vazifalarige muvafıq, unga farmoyishlar berish va ularning bajarilishini talab qilish huquqiga ega bo'ladi. Qo'l ostidagi xodim ularni sidqidildan bajarilishga majbur. Rahbar mukofotlash va baholash huquqiga. Qo'l ostida xodim esa tanqid qilish va belgilangan tartibda shikoyat qilish huquqiga ega bo'ladi. Koordinatsiya munosabatlari bu bitta pog'onadagi yoki har xil pog'onadagi tuzilmali bo'linmalar o'rtasida ularning birgalikdagi harakatlarini kelishtirish jarayonida yuzaga keladigan munosabatlar. Tashkilotlardagi o'zaro munosabatlarning xususiyatlari va shakllarini kommunikatsiya yana muammolar belgilab beradi. Shaxslararo kommunikatsiya bu farmatsevtika tashkilotining a'zolari o'rtasida axborot almashuvidir. Kommunikatsion jarayonining asosiy maqsadi tashkilotning rahbari va qo'l ostidagi xodimlar o'rtasida ma'lum darajadagi munosabatlar uchun zarur bo'lgan muomala vositasi hisoblangan axborotning tushunilishini ta'minlashdan iborat. Boshqaruv kommunikatsiyasi yoki boshqaruv muomalasi bu rahbar va qo'l ostidagi xodimlar o'rtasidagi faoliyatni keraklicha o'zgartirishga qaratilgan axborot almashuvi jarayonidir. Boshqaruv kommunikatsiyalarini ishlab chiqarish faoliyatiga aloqador bo'lmagan kommunikatsiyalardan farqi shundaki, kundalik kommunikatsiyalar odatda tasodifan yuz beradi va oldindan rejalashtirmaydi. Boshqaruv kommunikatsiyalariga muhokama qilinadigan turli shaxsiy, siyosiy, ijtimoiy maishiy va boshqa jabnalarni kamrab olinadigan masalalarni xilma-xilligi, ko'pincha bir mavzudan ikkinchisiga o'tib ketilishi, qarorlarni qabul qilinishi bilan o'zaro kam bog'langanligi asosan axborotdan iborat bo'lishi xosdir. Kadrlar menejmenti funksiyalarining amalga oshirishi boshqaruv kommunikatsiyalarini o'zining maqsadli yo'nalishi bilan farqlanadigan oltita asosiy sohalarni ajratishi imkonini beradi. Kommunikativ ta'sir ikki tomonlama axborot oqimini ko'zga tutadi. Bunda bitta tomon axborot olib, unga tezlik bilan yoki ma'lum vaqt o'tganidan keyin javob beradi. Kommunikatsiya tizimi o'zaro bog'langan to'rt elementidan tarkib topadi. Birinchi, axborotni uzatuvchi shaxs, jo'natuvchi. Ikkinchi, axborotning o'zi. Uchinchi, uzatish usuli. 4-chi axborotni oluvchi shaxs, axborot oluvchisi. Kommunikatsiya kanallari bo'ylab jo'natuvchidan oluvchi shaxsgacha axborotning harakati bir nechta muolajalarga qat'iy ajratiladi. Axborot oluvchini aniqlash, kerakli materiallarni ajratish, ixtiyoriy, tasodifiy, maqsadli, saylanma, tizimli, oldindan belgilab berilgan, tashabbusli, axborot bilan ishlash, uzatish, qabul qilish, axborotni anglab yetish,
qaytar aloqa bo'yicha axborot almashish yoki uning olinganligi tasdiqlash. Kommunikatsiya jarayonini boshqarishiga uni tashkil etuvchi bosqichlarni bilish yordam beradi. Birinchi bosqich axborotni uzatish, ikkinchi bosqich axborotni olish, uchinchi bosqich oluvchining javobi qaytar aloqa. Bosqichning mazmunini quyidagi o'zgaruvchilarni aniqlab berish tashkil etadi. Jo'natuvchining sifatli tavsifi, rahbar, hamkasaba, nazoratchi va boshqalar. Uzatilayotgan va olinayotgan axborotning mazmuni, uzatish usuli, suhbat, telefon, elektron pochta va boshqalar. Shuning bilan birinchi bosqich yakunlanmadi. Kommunikatsion jarayon axborot uzatuvchining nazorati ostidan chiqadi va ikkinchi bosqich axborotni olish boshlanadi. Axborotni olish bosqichi axborotni kim olganini, uni qayta qanday tushunganini va baholaganini, axborotni qabul qilinganini yoki qabul qilinmaganini hamda unga kim va qanday javob berishini kerakligini aks ettiradi. Bunda axborotni oluvchi unga jo'natuvchi so'zgan ma'noni tushunib qabul qilishi muhimdir. Sharq donolarining hikmatlariga aytilishicha, haqiqat so'zlovchining so'ziga emas, balki uni tinglayotganning ongidadir. Kommunikatsiya jarayonining uchinchi bosqichi qaytar aloqadir. Oluvchining nomiga javobi. Rahbar uchun qaytar aloqa bevosita xodim o'zini tutishidagi kuzatilayotgan o'zgarishlar va bilvosita mehnat unumdorligining pasayishi, ishga kelmaslik, nizolar va boshqalar bo'lishi mumkin. Qaytar aloqa aloqada ahamiyat kasb etadi, chunki u kommunikatsiya oqimlarining uzluksizligini ta'minlaydi. Uning asosida mehnatni baholash, unga tuzatishlar kiritish va rag'batlantirish amalga oshiriladi. Bundan tashqari, kommunikatsiyalarning uchta mezon, aks ta'sirining tezkorligi va to'g'riligi, kommunikatsiyalarning aniqligi bo'yicha baholanadigan qaytar aloqa samaradorligini belgilab beradi. Aks ta'sirining tezkorligi muloqotning amalga oshirganligi va o'zaro kelishuvga erishganligini ko'rsatadi. Kommunikatsiyalarning aniqligi jo'natuvchi tomonidan axborotga kiritilgan ma'noni oluvchi tomonidan tushunilgan ma'noga bir xilligi bo'yicha baholanadi. Axborotdagi ma'noning buzilishi kommunikatsiya jarayoniga uning har qaysi uchastkasidagi aralashuvlar, masalan, talaffuz yetishga ovozdagi xatolar, undan kuchliroq parallel nomaning mavjudligi, nomaga turli pog'onalarda o'zining nomasini qo'shilishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Farmatsevtik tashkilotlarda shaxsiy tarkibga oid hujjatlar, ariza, tarjimai hol, tavsifnoma, tilxat. Arizada ariza yozuvchining qayerda, kimga murojaat etayotganligi, uning turar joyi, lavozimining to'liq nomi yoziladi. Undan tashqari ariza matni, mazmuni, sana, kun, oy, yil ko'rsatib, imzo chekiladi. Tarjimai hol. Ma'lum bir shaxs tomonidan o'z shaxsiy hayoti va faoliyati bayon qilingan yozuv. Tarjimai hol bir xil andozaga ega emas. Muxtasar yozilishi mumkin. Tarjimai holning asosiy zaruriy qismlari. Hujjatning nomi, tarjimai hol, matn, muallifining familiyasi, ismi va sharifi. Tug'ilgan yil, oy, kun va tug'ilgan joyi.
Потом она заходит с кача малому. Фамилия с Исма Шарифа и Джои. Имзо. Малому ты вам утакас лиги. Иш фаулят не турляры. Мукофот ва работлар тышляр. Джамуап иштаги ишляры даги иштрофы. Ойлари ахолы ва ойла азолары. Турар Джои. Мандельбохы. Сана. Тапцев нома. Малум бір шақсының мехнат ва іштимой фаулияты, шуниндек уни узиге хос қызмақ ва фазилатларыны акс етіручі расми худжат. Тапсифнома муасаса мамурияты тамонудан уз қодымыге бір қанча мақсадлар учун, уку юртиге кіршке, кіршта, кориди мамлакетлерге ішлаш ва бошқала. Тапсифноманың асоси заруви қысымлары куйдегилардан иборат. Тавсифнома тавсифланерген шахс хакыда асосий малумотлар. Шахсни фамилиясы исмы Шарифы. Туулган йилы, миллаты, малумоты, лавозымы, илмий дараджа унвону. Икинчи худжат номы, учинчи матым, туртинчи имзолар, бешинчи сана, ва алтинчи мукыр. Тилхат. Малум бір шахс, йоки муасасадан пул, худжат, кымбатбахо буюмлар, йохуд бошка бір орнаса оланганлиги, тастыклоучи расми йозма худжат. Тилхат біргина нускада тайёрланады, хамда пулли ва кымбатбахо худжат сипатида сакланады. Тилхатнинг асосий заруви қисмлари. Худжатнинг номи, тилхат, матн. Тилхат беручи шахсининг лавозими, фамилияси, исми, шарифи. Пул, худжат, буюм ва бошка бирор нарсани беручи шахсининг лавозими, фамилияси, исми ва шарифи. Заруриат бўлганда муассаса номи. Пул, худжат, буюм ёки бошка бирор нарсанинг номи ва уларнинг миқдори заруриат бўлганда баҳоси. Олинаётган буюмнинг техникавий ҳолати. Тилхат берилган сана. Тилхат муаллифнинг имзоси. Байоннома. Байоннома бу коллегиал органларнинг йиғилишлари, кенгашлар ва конференсияларда масалаларнинг муҳокамасини бориши ва қарорларнинг қабул қилиниши қайд этувчи ҳужжат. Байоннома сарлавҳаси реквизит қисмининг ўзига хос сияты шундан иборатки, унга коллегиал органнинг номи кўрсатилади. Байоннаманинг матни икки кириш ва асосий қисмдан таркиб топади. Байоннаманинг кириш қисмида мажбурий тартибда раис, фамилияси ва инициаллари, котиб фамилияси ва инициаллари, қатнашувчилар, кун тартиби кўрсатилади. Агар иштирокчиларнинг сони 15 кишидан кўп бўлса, у ҳолда алоқада рўйхат тузилиб, байоннаманинг матнига эса уларнинг умумий сони кўрсатилади. Байоннаманинг асосий қисми кун тартибининг бандларига мувофиқ бўлган бўлимлардан таркиб топади. Ҳар бир бўлимнинг матни тингланди, сўзга чиқди, қарор қабул қилинди, қарор қилинди, схемаси бўйича тузилади. Байоннома йиғилишнинг раиси ва котиб томонидан имзоланади. Хатлар. Хатлар почта орқали, чопар билан, ёки электрон почта ва бошқалар орқали юборилган ҳужжатлар. Хатлар куйидаги реквизитлардан таркиб топади. Хатни олувчи матнинг сарлавхаси, матн, иловалар борлиги ҳақидаги белги, агар улар бўлса, раҳбарнинг имзоси, ижрочининг фамилияси, исми, шарифи, унинг телефон рақами. Ўзининг мақсади ва мазмуни бўйича хатлар, сўров хатлари, жавоб хатлари, таклифнома хатлар, ахборот хатлари, кафолат хатлари, юрупномавий хатлар ва бошқа хатлар бўлиши мумкин. Эътиборингиз учун катта раҳмат.